بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadirdan birodarlar, bugun Toshkent vaqti bilan biroz kechroq bo'lsa-da, 10:10 kechki bir raddiya suhbatimizni birinchi qismini sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Odatda mening odatim, ya'ni qaydnomaga olib, keyin uni havola qilish emas, jonli muloqotda bo'layotgan suhbatlarga muboshoratan yoddan ba'zi masalalarni ko'rib chiqamiz. Yusuf Davron bilan bo'lgan suhbatimizni ya'ni kuzatganlar bor. Yusuf Davronning suhbatlarini men gaplashgan, tanigan, bilgan odamlar ichida tushundim shuni gapini. Haqiqiy ilmiy ma'noda mana bu suhbat, mana bu lug'at bunga dalolat qilar ekan degan birorta odamni ko'rganim yo'q. Sababi bu ilm oddiy ilm emas. Suhbatlarning boshida aytgan edim, kalom ilmining mujodalasi, bahsi salaf ummatning keyingi avlod shogirdlari doirasida 100-200-300 yil, ba'zan 400-500-600 yil davom etgan. Bu bahs mujodalaga 600 yillik umr sarf bo'lgan. Islom tarixida bu mavjud bahslar, Islom tarixidan bu bahslarni mutlaqo chiqarib tashlashlikni iloji yo'q. Shuning uchun ulamolar bu bahslar maydonga chiqqandan keyin salafning e'tiqodi bilan, ya'ni tafviz yo'li yoki mutlaq shu qisqa lunda sodda suhbatni o'zi bilan to'xtashlik kifoya qilmay qolgan davrlarda ahli sunna val jamoaning imomi sifatida e'tirof qilingan Maturidiy va Ash'ariylarni ahli sunnaning imomi deb aksar, mana hozir bugungi kunni hisobi bilan oladigan bo'lsak ham 90% odam Ash'ari Maturidiy aqidasi, 95% odam Ash'ari Maturidiy aqidasini ahli sunnaning aqidasi deydi. Tarixda o'sha Mu'tazilalar yoki Jahmiylar, Mujassimalar bular bir-biriga muxolif bo'lsa-da, lekin o'rtada bularning haqiqiy javobini bergan kalom ilmi quroli bilan ularga mujodala bergan Maturidiy va Ash'ariylar bahsi haqida gaplashgan edik. Yusuf Davronning birinchi suhbatida yo'q, ya'ni Imom Buxoriy, ya'ni Imom Buxoriy deganda odatda salaf ummatning aqidasi, da'vosini ishlatishlik uchun kerak bo'lgan figura sifatida Yusuf Davron o'ziga qo'llayapti. Masalan, bir gapni gapiradigan bo'lsak, darrov Imom Buxoriyni orqasiga berkinib olib, Imom Buxoriy taqozo qilmagan gapni Imom Buxoriy gapiryaptilar mana deb o'zini gapini Buxoriy rahimahullohga nisbat berib, xuddi Buxoriyni orqasida bekinib turganligi ko'rinib turibdi. Biroz ma'lumot matndan xabari bor odam buni ajrata oladi. Lekin yana qaytib aytaman, Yusuf Davronning suhbatini eshitib unga mahliyo bo'layotgan odamlar ichida biror dona uning suhbatini tushungan odamni ko'rganim yo'q. Faqat yoqqani uchun unga ergashib yurishibdi. Men xatolik ko'rmadim. Men bu masalalarda Yusuf Davronni xolis deb bildim. Yusuf Davron hech kim aytmagan haqiqatlarni aytdi degan apriorilar, ya'ni fikriy o'zining fikrida xulosa yasab olgan haqiqatlar. Asli tagini surishtirsangiz, ilmiy tushuncha yo'q. Endi mening o'sha zohir kalimasi, lafziy dalillar masalasidagi Yusuf Davronning suhbatidagi ma'noning xiyonatini ochiq-oydin oshkor qildim. Aytdim, zohir kalimasi mutlaq kitobi sunnatni hammasini o'z ichiga olmaydi. Zohir bu istiloh. Bu istilohni ochmasdan turib, bu istiloh to'g'risida asl ta'rifni bermasdan turib, zohir deganda kitobi sunnat tushuniladi.
Ash'ariy maturidiylar aqida masalasida kitob sunnatni qabul qilmaydi deyish bu uchiga chiqqan xiyonat ekanligini oshkor qildik. Uchiga chiqqan xiyonat edi. Kitobu sunnatni aqida masalasida qabul qilmaydi ahli sunna val jamoani imomlari, ya'ni maturidiy ash'ariylar. Bu naqadar bir-biriga zid teskari gaplar. Bu qaynoq musqaymo deganga o'xshagan gap bu. Qaynoq muz bo'lishi mumkin emas bu. Undan tashqari ajoyib bir qoida bor. Ulamolarimiz aytadilarki, ahli bid'atning raddiyasida ularning dalillariga yaxshilab e'tibor qarat deydi. Ko'proq bu gapni Ibn Taymiya rahimahullohga nisbat berishadi. Ahli bid'atning keltirgan dalillariga yaxshilab qarasang, dalillarida o'zining raddiyasi turadi. Ozgina kutsang, o'zi inkor qilgan narsani ozgina o'tib o'zi isbot qiladi. Nima uchun desa, chunki ahli bid'at bo'lishlik uchun matnni to'g'ri tushungan bo'lmaslik kerak. To'g'ri tushungan odam ahli bid'at bo'lmaydi. Ahli bid'at noto'g'ri tushunib oladi, xulosani noto'g'ri chiqarib oladi va buni o'rtaga tashlayotgan paytida o'sha noto'g'ri xulosasi bilan sizga raddiyalar berayotgan bo'ladi. Shu ma'noda keyin Yusuf Davron menga 3ta etap bilan raddiyalarni beribdi. Raddiyalarni hozir eshitamiz inshaalloh. Ya'ni uyqusi qochgan, biroz shunga o'xshagan suhbatlarga qiziqishi bo'lgan birodarlarimizni taklif qilaman. Hozir bu Abu Ja'far degan profil bilan o'sha Yusuf Davronni o'ziga shayx qilib olgan, qayerda bo'lsa iloji boricha bizga fitna, ya'ni loyqasini ochishga urinayotgan bolani tek qilib qo'ydim. Uyg'onsa kelib qo'shilar, gapimizni eshitar. Tan olyapti o'zi. Abu Ja'far al-Madiniy degan bola tan olyapti. Meni ilmim sizga yetmaydi, deyapti menga. Yusuf Davron jonli muloqotga chiqmayapti. Faqat men boshqa darslarni ham eshityapman. Boshqa darslarida mujassimalikni fundamentlarini qurib boryapti hozir. Mujassimalikni atrofida o'tirgan bolalar uning suhbati, darsini to'g'ri analiz qila olmasligidan foydalanib, ularni mujassimalikka tortib boryapti. Mujassimalikka faqat shunaqa fitna masalalarini ko'taryapti. Bu masalalar bo'yicha atrofidagilarni tayyorlab boryapti. Mening birinchi savolim, mutlaq bu bahsga kirmasdan oldin Yusuf Davronga bergan savolimga javob yo'q. Javob bermadi. Berdi, biroz aylantirdi. Mening birinchi savolim nima edi? Aytgan edimki, Imom Buxoriyning aqidasi bilan Imom Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq. Nima keragi bor shu masalani? Hozir ummatga nima keragi bor? Hozir ummat o'zining mahramlarini qanday qilib ro'mol o'ratishlik masalasida problemada, muammosi bor. Shu muammoni yechishlik uchun kechayu kunduz uxlamasdan harakat qilib yotibdi musulmonlar. Qanday qilsak bu muammoni yechamiz? Oramizda islom musulmonman deb turib namoz o'qimayotganlar bor. Yetarlicha bor. Ularning qanday qilib namozga targ'ib qilishligimiz, ularga islomni qanday tushuntirishimiz muammolari bor. Mana shu muammolarni ichida islom ummati katta bir jamoat. Ahli ilmlarga quloq solib, asta-sekin islomni o'rganishlikka harakat qilib turgan vaziyatda Yusuf Davron o'rtadan chiqyapti-da, bir jamoatni alohida ajratib olishlikka urinish, men salaf ummatning aqidasidan dars beryapman degan quruq da'vo bu. Quruq da'vo, chunki gaplarni ko'ramiz hozir. Qanaqa dars berayotganligini ko'ramiz. Islom ummatini mutlaqo chalg'itayapti. Men savol berdim. Nimaga kerak shu? Nimaga kerak? Maturidiy va Ash'ariylarning matnlarini tushunish uchun o'sha maydonda 100-200 yillik bahslarni o'rganib chiqish kerak. Hozir har bitta jumlalarga inshaalloh to'xtalamiz. Vaqtimiz chegaralanmagan, balki bomdodgacha ketsa ketar. Lekin jiddiy bu masalalarga yondashamiz va Yusuf Davronning qilayotgan ishi fitnadan boshqa emasligini inshaalloh robbil alamin isbotlaymiz. Yusuf Davron birinchi qism raddiyasida menga quyidagilarni aytibdi. Bismillah. Beribdi. Raddiyadagi eng asosiy nuqta Imom Juvayniyning so'zini tarjima qilishda xiyonat qildi degan narsa bilan ayblagan. Men darsimning orasida Imom Juvayniyni
quyidagi so'zini zikr qilganman. Bo'ladigan bo'lsa e'tiqodimizni to'g'rilab olishda hech qanday manfaat yo'qmi? Mening e'tiqodi bilan Ash'ariy va Maturidiylarning e'tiqodini solishtirish haqida dars o'tgan edim. Kimlargadir endi bu dars erish tuyulib, ummatga nima manfaat bor? Nima foyda bor bu mavzularni ko'tarib chiqishda deyishyapti. Alloh va Rasuli maqtagan asldagi kishilarni e'tiqodini o'rganishda manfaat yo'qmi? Ularni e'tiqodini o'rganib, o'zimizniki bilan solishtirib, xilof yeri bo'ladigan bo'lsa, e'tiqodimizni to'g'rilab olishda hech qanday manfaat yo'qmi? Bu mavzuni o'zi nima keragi bor bahs qilishni deyayotganlar go'yoki o'zining aqidasidagi xatolar, o'zining aqidasidagi oqsashlarni zohir bo'lishligidan xavotirda bo'lgandek ko'rinadi. Mana e'tibor beraylik. Hozir aytayaptiki, bu masalalarni ko'tarishdan nima maqsad bor desak, bizga dalil keltirmadi. Falsafiy ahli kalomlarning usuli bilan salaflarning aqidasini o'rganishlikda nima zarar bor deyapti. Ya'ni bizni savolimizga javob bermayapti. Yusuf Davron men real hayotda voqealikda bor hodisani savol berdim. Bu masalani ko'tarishdan nima masala bor, nima maqsad bor? Barcha ulamolar xalqning vaziyatiga ko'ra ba'zi masalalarni ko'tarmaslikni ittifoq qilishgan. Barcha ulamolar bu masalada ittifoq qilgan. U masalalarni ko'tarish oqibatida musulmonlarning orasida ixtilof bo'lish ehtimoli yorqin zohir bo'lib turgan bo'lsa, u masalani ko'targanlarga nisbatan qat'iy choralar ko'rilgan. Oddiy bitta masala, oddiy namozdagi jamoatda aytaylik. Islom ummatining ittifoqi bor. Birinchi jamoatdan ajrab, ikkinchi jamoat qilish bitta masjidda. Bitta masjidda jamoat namoz o'qiyapti. Ikkinchi jamoat qilib o'qishlik ijtihodlariga ko'ra ba'zilar harom, ba'zilar makruhu tahrimiy, ba'zilar og'ir gaplarni gapirishgan. Joiz emas. Asosiy jamoat namoz o'qiyapti. Siz alohida masjidni o'zida yana bitta jamoat qilyapsiz. Bitta masjidda ikkita jamoat teppa-teng bo'lyapti. Joizmi desa ulamolar yo'q deydi. Ikkinchi jamoat botil bo'ladi. Nimaga? Birinchi jamoatdan qasddan ajrab chiqqanligi uchun. Bu masalada ixtiloflar bor, lekin yengil gapirganlar makruhu tahrimini aytgan. Butun bir jamoat ichida musulmonlar dinlarini imkon qadar o'rganishga harakat qilib turgan paytida bunaqangi falsafa bilan salafning aqidasini o'rganishni nima zarari bor? Deyish bilan Yusuf Davron xiyla ishlatyapti. Go'yo biz salafning aqidasini o'rganish zararli degandek bizga talqin qilyapti xalqqa, atrofdagi bolalarga. Hech kim aytmaydi salafning aqidasini o'rganish zararli deb. Albatta ma'qul u, lekin shunday masalalar borki, ommaning ichida u o'rganilmaydi. Ommaning ichida u masala ko'tarilmaydi. Hamma o'rganmaydi uni. Hamma o'rganmaydi. Masalan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga Hazrati Umar radhiyallohu anhu Tavrotdan ba'zi sahifalarni ko'tarib keldilar. Ya Allohning rasuli, shu Tavrot sahifalaridagi ajoyib gaplardan olsak bo'ladimi dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam uni rad ettilar. Agar Musa tirik bo'lganda menga ergashmasa adashgan bo'lardi dedilar. Bu hadis mutlaq olganda umumiy vaziyatda Tavrotni o'qish joiz emasligini bildiradi. Lekin islom ummati Tavrotni o'qish hammaga harom deydimi? Yo'q, vaziyat taqozo qilgan paytda Tavrot ahli, Injil ahli islom ummatining aqidasiga Injil va Tavrot bilan hujum qilishni boshlasa, ma'lum bir jamoat Injil va Tavrotni o'rganib ularga qarshi raddiya berishligi kerak. Buni dalili Qur'on va sunnatda qidirsangiz ishoratan dalillar bor xolos. Zohiran, ya'ni ko'rinishda qat'iy bo'lgan dalillar yo'q. Bu yerdagi zohir kalimasini men usuliy zohir ma'nosida aytayotganim yo'q. Ochiq-oydin dalil yo'q. Lekin ummat rozi bo'ladi. Xuddi shun singari bugun salaf ummatning aqidasi bilan Maturidiy va Ash'ariy rahimahumallohlarning aqidalarini solishtirishdan ko'zlagan maqsad ma'lum o'zi. Bugun salafiylik aqidasini targ'ib tashviq qilayotgan odamlar qolganlarni adashganlikda qaror qabul qilib olishgan o'zlari. Mana aytayapti Yusuf Davron,
aytyaptiki, biz salafni aqidasini o'rganamiz desak, ba'zilarga yoqmayapti. Nimaga? Ularning aqidasida xato borligi uchun xavotir qilyapti bular, deyapti. Ya'ni u qaror qabul qilib bo'lgan, bizni aqidamiz xato deb qaror qabul qilib bo'lgan. U doktorski yoqlab bo'lgan, bizni xatoligimizni isbotlab bo'lgan u o'zicha. Kinoya lafzi bilan gapiryapman buni. Lekin javob bermadi bizga. Nima foydasi bor? Mana bu vazifalar turibdi, deyapman. Bu vazifalardan qaysi biriga ishlaydi Yusuf Davron sizni ko'tarayotgan masalalaringiz? Faqat ixtilofli masalalarni ko'tarayapsiz. Fiqhga tegishli, halol harom, tahoratga tegishli darslaringiz to'g'risida bir og'iz gapirdikmi? Yo'q. Hali eshitganim ham yo'q, lekin bu masalada ummat bunga muhtoj. Lekin aqida masalasida o'zi qadimdan ma'lum 3 ta mazhab bor. Salafning mazhabi bor, ahli hadis, hanbaliylar mazhabi ham deyiladi. Maturidiy, ash'arilarning aqidasi bor. Bular o'rtasida farqlar bor. Albatta farqlar bor bular. Bu farqlarni hamma tushunadigan farqlar emas. Ommaning ichiga chiqib olib, atrofingizdagi mana Abu Ja'farni o'zi aytyapti, tushunayotgani yo'q matnlarni. Men qanoat hosil qildim, deyapti xolos. Qanoat nima uchun? Madinada o'qigan bizni shayximiz uchun. Abu Ja'far xolis bo'ling. O'shan uchun siz qanoat hosil qilyapsiz. Ilmiy asosda nima deyotganini tushunayotganingiz yo'q. Bu gapim agar xato bo'lsa, chiqinglar, gaplashaylik. Qaysi matnni, qaysi darajada tushundingiz? Ochiqlab bering bizga. Men aytayotgan gaplarimni hammasini tushunib turibman, o'qidim, o'rganganman. Bularni masalan deylik, Yusuf Davron meni gaplarimni ham 100% tushunib turibdi, nima demoqchi bo'lganlarimni. Lekin atrofidagilarga ko'z qirini tashlab, ha, Abrorni ham gapini tushunmayapti bular. Meni gapimniki erta kunda tushunmayapti. Demak, gazni bosish kerak degan psixologiya bilan harakat qilyapti. Bu ko'rib turgan holat. Savolga javob yo'q. Yusuf Davron, birodarim, savolga javob berganingiz yo'q. Salaf ummatning aqidasini o'rganishni nimasi yomon degan javob emas bu. Hech kim aytmaydi salafning aqidasini o'rganish yomonligini. Sizga aytyapmiz, nima uchun bu masalani ko'taryapsiz? Hozir nima bo'ldi hozir? Nimaga buni ko'taryapsiz? Bu savolga javob yo'q, Yusuf Davron. Faqat falsafa bilan o'tib ketyapsiz. Savolga, ya'ni yahudiylik usuli bilan javob beryapsiz. Savolga savol beryapsiz. Men sizni yahudiy demoqchi emasman, uslub shunaqa. Savol berasiz. Nimasi yomon? Nimasi yomon? Bu xuddi men uni yomon degandek menda odamlarga psixologiya tarqatish. Hech kim aytmayapti salafni aqidasini o'rganish yomonligini. Biz bugun shu masalalarni ko'tarib, qadimda 600 yil ixtilof bo'lgan masalani ko'tarishdan maqsad nima deyapmiz? Savolning manbasi bu. Yusuf Davron mutlaq boshqa narsani qo'zg'ab, bizni adashganlikka nisbatni berib oldi. Aytdiki, bular dedi, aqidasi buzilgan, o'shani oshkor bo'lib qolishligidan xavotir, deyapti. Xullas, asl mavzuga qaytadigan bo'lsak, yaqinda Abror Muxtor meni shu darsligimga e'tiroz bildirib, raddiya berib chiqdi. Ash'ariy va Maturidiylar bilan Imom Buxoriyning orasidagi farqlarni noto'g'ri talqin qilyapti. Ash'ariy Maturidiylarga tuhmat qilyapti deb e'tiroz bildirgan. Shuning uchun bu narsaga javob berishni munosib deb bildim. Raddiyani cho'zilib ketmasligi uchun 3 qismga bo'lib zikr qilishni munosib deb topdim. Birinchi qismi Abror Muxtorni meni ayblayotgan so'zlariga javob. Ikkinchi qismi Abror Muxtorni o'zining e'tiqodiga ham muxolif tarafning e'tiqodiga ham xilof bo'lgan so'zlarni nisbat berishiga misollar. Uchinchi qismi Abror Muxtorni raddiyasi asnosida o'zi isbot qila olmaydigan narsalarni da'vo qilishiga misollar va raddiya asnosida yo'l qo'yilgan kamchilik va xatolarga to'xtab o'tamiz inshaalloh. Xo'p, raddiyani birinchi qismiga kirishadigan bo'lsak, demak 3 qismga bo'ldi bu kishi. Birinchi qism o'sha zohir, zavohir, lafziy, aqliy, qat'iy degan dalillar, lug'atlar usulda ishlatiladigan aqidaning o'sha eng mujodalasi qaynagan davrlarda asosiy istilohlar bo'lgan. Lug'atlar to'g'risida birinchi suhbatida javob bermoqchi. Ikkinchi, uchinchi suhbatiga inshaalloh hayotimiz yetib tursa yana qo'shilamiz, uni ham ko'ramiz, ko'rib chiqamiz. Lekin asosiy shu birinchi qismga inshaalloh bugun javob berishga harakat qilamiz. Abror Muxtorni
meni ayblayotgan so'zlariga javob. Bir yarim soatga yaqin raddiya beribdi. Raddiyadagi eng asosiy nuqta Imom Juvayniyning so'zini tarjima qilishda xiyonat qildi degan narsa bilan ayblagan. Men darsimni orasida Imom Juvayniyning quyidagi so'zini zikr qilganman. Allohu allati hiya urdatu at-ta'vila la yas'u al-istidlal biha fi al-qat'iyat. Ta'vil qilish imkoni bo'lgan, ehtimoli bo'lgan Qur'on sunnat dalillarini qat'iy masalalarda, yaqin talab qilinadigan aqidaviy masalalarda hujjat qilib keltirish joiz emas degan so'zimga e'tiroz bildirib, zohir kalimasini Qur'on sunnat deb tarjima qilyapti. Vaholanki dalillar ikkiga bo'linadi. Nas va zohirga bo'linadi. Nas bu ehtimoli bo'lmagan dalil. Zohir bu ehtimoli bo'lgan dalil. Demak, ta'vil qilish ehtimoli bo'lgan dalillargina hujjat emas deyiladi. Ash'ariylar shunday deyapti. Lekin buni Yusuf Tavron mutlaqo Qur'on sunnat deb tarjima qilyapti. Bu bilan ko'pchilikni so'zini tushunib, anglab yeta olmaydi degan ilmsizlarni aldayapti, tuhmat qilyapti deganga o'xshagan e'tirozni bildirgan. Bu e'tirozimda hali ham turibman. Demak, birinchi o'sha men raddiya bergan 1 yarim soatlik suhbatimni qayta eshitganlar e'tirof qiladi. Buxoriy rahimahulloh bilan Maturidiy aqidasi, Ash'ariylar aqidasi orasidagi farq degan suhbatni boshlashdan, muqaddima kiritishdan boshlab, o'zi ular o'rtasida ixtilof bor. Ular o'rtasidagi lafziy yoki juz'iy far'iy ixtiloflarni bahsi juda katta ilm talab qiladi, mujodala talab qiladi, ro'baro o'tarib buni tahlil qilish kerak bo'ladi. Qaysi joyda lafzan Maturidiylar salafning aqidasida davom etdi, qaysi joyda Ash'ariylar to'xtaylar ta'vil qilamiz dedi, qaysi joyda Maturidiylar bu gapni gapirdi, salaf qaysi joyda ta'viz ya'ni tafviz qildi, bu masalalar shu darajada daqiqki, bitta jumla bitta istilohni noto'g'ri tushunish oqibatida yo mujassima yoki jahmiya yoki mutazilalarning safiga kirib ketib qolish ehtimoli bor. Bu shunaqa darajada nozik mavzu. Masalan deylik, bitta istiva al-istiva masalasi bor yoki summa stava alal arsh masalasi bor. Alloh subhanahu va taolo so'ngra arshga istiva qildi. Arabchasida al-istiva qildi. Istivaning nechta xil ma'nosi bor? Mozida istava nima degani? Yastavi nima degani? Lug'at ma'nosini o'zida bir necha ma'nosi bor buni. Lafziy dalil shu. Mana shu lafziy dalil. Summa stava alal arsh degani arshga istivo qildi degani lafziy dalil shu. Endi lafziy dalildagi al istiva masdar istava kalimasini nima ma'nosi bor? Qur'oni Karimda bir joyda Alloh subhanahu va taolo shu al istivani muzori fe'lini zikr qilib aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hal yastavil ladina ya'lamun val ladina la ya'lamun. Biladiganlar bilan bilmaydiganlar istivo qila oladimi degan. Istivoni yastavisini ishlatgan. Ya'ni barobar ma'nosi bor bu joyda. Qur'onning o'zida bir joyda istivo kalimasi barobar ma'nosida kelyapti. Boshqa joyda Alloh subhanahu va taologa nisbatan ishlatilyapti. Summa stava alal arsh. So'ngra Alloh taolo arshga istivo qildi. Maturidiylar mana bu masalada istivoda salaf ummat singari aytamiz. Istivoni lug'at ma'nosini, ya'ni lug'at ma'nosini Allohga bermaymiz. Nechta ma'no bor istivoda? Allohga nisbat bermaymiz uni. Lekin istivoni isbot qilamiz deydi. Uni ta'vil qilmaymiz deydi. Maturidiylar xuddi shunaqa deydi. Lekin Ash'ariylar aytadiki, yo'q, istavoni deydi, istavla ma'nosini aytishimiz kerak deydi. Nimaga? Chunki vaziyat shuni taqozo qilyapti deydi. Oddiy xalq istavo masalasida Allohning makon nisbatini beryapti. Gapirayotganda makon nisbati bilan ma'no aytyapti istavoga. Alloh taolo makondan munazzah zot. Alloh makonni yaratmasdan oldin ham bo'lgan zot, makonni keyin yaratib u makonda o'zi joylashib oladigan zot emas. Shuning uchun istavani istavla
ya'ni ega bo'ldi, arshga egalik qildi ma'nosida ishlatamiz deydi. Maturidiylar ularga lafziy ma'noda buni rad qiladi. Yo'q deydi. Bu ma'noni biz bu ma'noda maturidiylar salaf imom Buxoriylarning, muhaddislarning aqidasida turadi. Ya'ni lug'aviy ma'nodagi juda nozik farqlarni omma tushunishligi qiyin. Ash'arilarning bu gapi o'zlarining jihatlaridan oqlansa bo'ladigan jihatlari bor. Hattoki Kamol ibn Humam rahimahulloh bu gapda ash'arilarni qo'llab-quvvatlaganlar. 160 ta 170 ta odam kuzatib turibsiz hozir. Shu ma'nolarni to'la to'kis anglab yetish uchun bir qancha tajriba, ilm, lug'atlar, istilohlar kerak bo'ladi. Bularsiz Yusuf Davron chiqib bitta istilohga o'zi xohlagan lug'atni aytayapti. O'sha lug'at bo'yicha butun boshli madrasani, butun boshli maktabani xatoga chiqarib olyapti. Mana shu biz ularni xatarli jihatlarini mana shu jihatdan ko'rsatishga urinyapmiz. Bunga men Imom Juvayniyning so'zidagi zamonaviy masalan Qur'on sunnatga tarjima qilish va falon ham gapirgan yo'qman, xiyonat ham qilgan yo'qman. Alloh ular narsani odatim ham emas. Lekin Ash'arilar, Maturidiylar e'tiqod bobida zohir kalimasini Qur'on sunnatdagi dalillarga ishlatishadi. Zohir kalimasini ko'pincha usuliylarni nazdidagi nasni muqobilida emas, balki aqliy dalillarni muqobilida ishlatishadi. Shu joyda yana gap o'yini qilib ketyapti. Zohir kalimasini Ash'ariy Maturidiylar ko'pincha deyapti. E'tibor bering. Ko'pincha nasning muqobilida emas, ya'ni nas kalimasining muqobilida emas, aqliy dalillarning muqobilida ishlatishadi deyapti. Bu joyda demak, zohirni usul ma'nosida ro'barosida nas borligini tan oldi mana. Boshida mutlaq aytayotgandi zohir deganda kitobi sunnat deb ketgan edi. Kitobi sunnatning ichida zohir va nas borligini shu joyda zimdan tan olyapti. Meni o'zimga aytayaptiki, Abror aka, tan olaman to'ppa-to'g'ri. Yuqorida men bolalarni aldagan edim. Men biroz kritika yoki biroz odamlar tushunadigan tilda gapiryapman. Atrofimdagi Abu Ja'farga o'xshagan soddalarni aldagan edim. Bular tushunmaydi. Bular shunaqa, bularni shunaqa kallasida zombi ravat qilganman men, lekin Abror aka, bu masalada men sizni gapingizni tan olaman. To'g'ri, zohirning ro'barosida nas bor dedi mana. Nas bor ekanmi? Abu Ja'far al-Madiniy. Nas bor ekanmi? Zohir mutlaq emas ekanmi? Xo'p, endi bu aytayaptiki, birodarlar. Bu ko'pincha deyapti. Ko'pincha degani mutlaq har doim deya olmayapti, chunki har doim unda emasda. Chunki gaplarning davomida ahli bid'atning matnlarni mafhumini, ya'ni matnlarni tushunishdagi nuqsoni o'zini o'ziga nisbatan raddiya berdirtiradi. Yaxshi e'tibor qilib turing birodarlar, bu qaydnoma inshaalloh qoladi. Hozir Yusuf Davron o'zi aytgan gaplariga o'zi raddiyalar beradi. Men biroz sizlarga uning raddiyasini ishora qilib ketaman. Aqliy dalillarni zikr qilsa, qawati' deb zikr qiladi. Qat'iy dalillar deb zikr qiladi. Qur'on dalillarga kelganda shuni muqobilda Qur'on naqliy dalillarni lavahir deb zikr qilishadi. Demak, ular endi birodarlar, mana shu joyda nechta kalimalar o'tdi? Lavahir, naqliy dalillar, qawati' aqliy dalillar, nas. Beshta istilohiy lug'at o'tdi. Mana shu beshta istilohiy lug'atni birodarlar to'la to'kis tushunib olmasangiz, bu suhbatni yoki Yusuf Davronning suhbatini mutlaqo tushunishlik imkoniyatingiz bo'lmaydi. Bu imkoniyatingiz bo'lmaganligidan foydalanib, u odam bu beshta lug'atda o'zi xohlagan ma'noni aytadi va siz u aytgan ma'noga asr bo'lib yuraverasiz. Mana natija. Ya'ni usul shu, uslub shu. Siz hozirgi aytgan 5 ta narsamni ta'rifini mana shu joyda o'sha Yusuf Davron birodarimizni tarafini olayotganlar, xolis samimiy birodarlar gaplashamiz. Trollinglar kirishligi aniq. Trolling qilayotganlarni men
aniq din düşmanları deb bilaman, ularga dinning qiziqi yo'q. Imkon qadar bunaqa masalalar to'xtamasligini, imkon qadar problema, muammo islom ummatining ustida bo'lishini xohlaydi. Shuning uchun ularni aytamanki, ular din düşmanları. Trollarga e'tibor bermanglar. Biz bugun sof ilmiy suhbat qilamiz. 5 ta narsa o'tdi. Aqliy dalillar, qawati', naqliy dalillar, zawahir, nas. Bular nima? Aqliy dalillar qawati' deb mutlaq ishlatilmaydi. Buni bu yerda mutlaq qilib o'zi xohlagan ma'noda aytib ketyapti. Qawati' degani qat'iy dalillar, ya'ni qat'iy, uni boshqa ehtimoli bo'lmagan ma'nodagi gaplarga aytiladi. Tushunyapsizmi? Qat'iy dalillar ular ilmiy yaqinni ifoda qiladi. 100% haqiqatni ifoda qiladi. Imom Maturidiy rahimahulloh aytadilarki, bizdagi dalil manba sam'iy, keyin aqliy deydi. Imom Maturidiyning tavhid kitobida bu matn turibdi. Sam'iy dalillar birinchi turadi, keyin aqliy dalillar turadi deydi. Mana shu lug'atni o'ziga hozir bir soat suhbat qilishimiz mumkin, lekin men biroz ochishlik uchun aytaman. Masalan, Mu'tazilalar aytadiki, Imom Maturidiy bilan Imom Ash'ariylar Mu'tazilalar bilan urushgan, umrini shularning mujodalasiga qarshi qo'ygan. Lekin Yusuf Davron birodarimiz Mu'tazilalar bilan Ash'ariy Maturidiylar bitta deyapti. Mu'tazilalar qabr azobini inkor qiladi. Qabr azobi qabr ne'matini inkor qiladi. Nima asosda? Aqliy dalil asosida. Ular aytadiki, o'lgan odamni deydi, o'lgan odamning tanasi og'riq sezmaydi. Shundoq ekan, uni qabrga qo'ysak, qabrda ham bu og'riq sezilmaydi, ne'mat unga foyda bermaydi. Mana shu aqliy dalil bilan qabr azobini inkor qilamiz. Dalillar chizsa, dalillar ohot deydi ular. Maturidiy aytadilarki, bunaqa masalalarda dalilning ohotligi agar yaqinni ifoda qilar darajaga chiqsa, ma'nan mutawatir yoki haqiqiy ma'noda mutawatir bo'lsa, uni qabul qilamiz. Bunaqa narsalarga aql hukm chiqarmaydi deydi. Aql buning masalasini, aqlning o'zini alohida vazifasi bor. Bu masalalarda g'aybga tegishli, qabrga azobi, mezon tarozi haqida, Alloh subhanahu va taoloni jannatda ko'rish masalasi, hisob kitoblarni qilinishi, Havzu Kavsarga o'xshagan bir qancha masalalarda, g'aybiy masalalarda biz aqlni hukm beruvchi omil sifatida ishlatmaymiz dedi. Imom Maturidiyning gaplari bu. Imom Maturidiyning gaplari. Ya'ni e'tibor bersanglar, Yusuf Davron iloji boricha Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylar ko'proq Ash'ariy mazhabining ichida, o'zi mazhabining ichida ham ixtilofli bo'lgan ulamolardan dalillar keltiryapti. Masalan, Imom Roziydan misollar keltiryapti. Imom Roziy Ash'ariy mazhabining o'zida ixtiloflarga tushganlar, ba'zi gaplarni Ash'ariy mazhabining mutaqaddimlari aytmagan gapni Imom Roziy aytganlar. Shuning uchun Yusuf Davron birodarimiz gapning orasida menga nisbatan aytib ketyapti. Qolganlarni tushunmasligini men tasavvur qila olmayapman. Chunki bu gaplarni men tushunadigan tilda aytayaptiki, ba'zi mutaaxir ash'arilar deyapti. Mutaaxir gapni endi qo'shdi. Ha, mutaqaddimlari aytmagan u gapni. Demak, Imom Roziy bu masalalarda ash'arilarni mutlaq ifoda qilmaydi. Nimaga faqat shundan keltiryapti? Chunki ixtilof qilsa bo'ladigan va gapiga boshqa ma'noga burishi mumkin bo'lgan shaxslarni olib, ulardan foydalanyapti. Shu narsalarga e'tibor qaratinglar. Nasni muqobilidagi zohir emas aqliy dalillar, qawati ma'nosidagi aqliy dalillarni muqobilidagi zohirni maqsad qilishadi. Ya'ni boshqacha ibora bilan aytganda, Qur'on, sunnat dalillarini barchasi mutaaxir ashariy qotirudiylarni nazdida zohir hisoblanadi, shu ehtimolli dalil hisoblanadi. E'tibor berdinglarmi? Mutaaxir ulamolar nazdida deb ketdi. Bu joyda men tushunadigan til bu. Yoki ya'ni men bilan gaplashyapti bu. Menga nisbatan raddiya beryapti. Men buni tushunib turibman. Ha, mutaaxir deb o'zini himoya qilib ketyapti. Bu mutaaxirlarning, ya'ni mutaaxir
Maturidiy va ash'arilarning keyingi avlodlari, masalan 6-7 yettinchi avlodi deylik. Masalan, Abul Mu'in Nasafiy 6-chi avlod hisoblanadi. Imom Maturidiydan keyin 3-chi avlod, 4-chi avlod hisoblanadi. Bu zotlardan keltirmayapti. Abul Mu'in Nasafiyni Tafsiratul Adillasidan birorta dalil keltirgani yo'q. Keltirsa ham o'tirib gaplashish kerak bo'ladi. Matnlarning istilohlarini bilmaganligidan ko'p odamlarga bu masalalarni nima qilyapti? Noto'g'ri sayoz yuzaki o'zi tayyorlab olgan xulosaga mos ravishda ma'no aytyapti va odamlar shunga ishonganligi oqibatida Ash'ariy Maturidiylar adashgan ekan degan xulosaga odamlarni tayyorlayapti. Lekin mutaaxirlar degan gap bu ehtiyot chorasi. Menga nisbatan ehtiyot chorasini ko'ryapti. Demak, mana shu mutaaxirlar degani Imom Roziyni aytmoqchi. Imom Roziy mutaaxirlardan va u kishi tanqidga uchraganlar. Imom Taftazoniy tomonidan tanqidga uchraganlar, Sadru Shariya tomonidan tanqidga uchraganlar, Qarofiy bularga nisbatan mana shu zohir masalasida ba'zan kelishmagan gaplarni gapirishgan. Hammasi istisnosiz ehtimolli gumonli dalil hisoblanadi, gumonli dalil bo'lgandan keyin uni e'tiqodda hujjat emas deb bilishadi. Xo'p, bu so'zimga 7 ta dalil zikr qilaman. Ya'ni zawahir kalimasi Qur'on sunnatda hammasiga ishlatishadi. Birinchi dalil. Demak, zohirni Qur'on va sunnatni hammasiga ishlatishadi degan gapimga 7 ta dalil keltiraman deyapti. Birodarlar, biz hozir jumlani to'g'ri tushunib olishlikka harakat qilaylik. Zohir kalimasi o'zi usulda Qur'on va sunnatning matnlari ichida ehtimoli bo'lgan matnlarga aytiladi. Ehtimoli bor. Masalan, hali aytdik, summasta va alal arsh. Alloh subhanahu va taolo arshga nima qildi? Istivo qildi. Istivoni necha xil ma'nosi bor? Bir necha xil ma'nosi bor. Barobar bo'ldi desak, Alloh subhanahu va taologa nisbatan arsh bilan barobar bo'ldi desak, to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri bo'ladimi degan savolimda siz aqlingizni ishlatyapsiz. Qanaqasiga Alloh taolo o'zi yaratgan arsh bilan barobar bo'ladi? Istavoni barobar ma'nosi bor axir. Desa yo'q. Salaf nima deydi? Istavoni deydi, Allohga loyiq istavoni isbot qilamiz. Kayfiyatga kirishmaymiz. Maturidiylar nima deydi? Istavoni isbot qilamiz. Keyin shartta bir narsani aytib ketay. Maturidiylar istavoni inkor qilmaydi. Isbot qiladi. Summastava alal arsh deymiz biz. Maturidiylarning barchasi summastava alal arsh deydi. Lekin istivodagi lug'at ma'nosini Allohga nisbat bermaymiz. Kayfiyatga kirishmaymiz. Mana shu jumlalarni orasidagi farqni ajrata olmagan odam Yusuf Davron birodarimizning so'z o'yinlariga tuzoqqa tushyapti. Ko'p joyda eshitdim men. Ko'p joydaki ro'baro kelganimda Ash'ariy Maturidiylar istivoni inkor qiladi deyapti. Inkor qilmaymiz. Inkor qilmaymiz. Fissamoni inkor qilmaymiz. Fissamoni oyatda qanday kelgan bo'lsa, shunday isbot qilamiz. Lekin fissamodagi fi kalimasining lug'aviy ma'nosini Allohga nisbat bermaymiz. Kayfiyatiga kirishmaymiz. Salaf o'sha fi ma'nosidagi lug'atni Allohga bermaymiz degan gapni ham gapirishmagan. Salaf bilan bizning farqimizda shu ozgina. Lekin ikkalasi bir xil. Endi shu kalimalarni 7 ta dalil keltirarkan zohir kalimasini Qur'on va sunnatni mutlaq ishlatganligiga eshitamiz. Qani, haqiqatda to'g'rimi yoki o'zini o'zi rad qiladimi? Yana qaytadan eslatib qo'yay, zohir kalimasi deganda dastlab Qur'on va sunnatni dalil qilmaydi deb ketgan edi. Sizga hozir aytsam men, al-zawahirul lati hiya urdatut ta'wilat la yasughul istidlalu biha fil qat'iyat desam, ya'ni ta'vil qilishlik orzasi bor, ta'vil qilish ehtimoli bo'lgan Qur'on va sunnat dalillarini qat'iy e'tiqodga zarur kerak bo'lgan masalalarga dalil qilib bo'lmaydi desamda, bu gapimni xulosasida demak, Ash'ariy Maturidiylar aqida bobida kitob va sunnatni olmas ekan desam, xiyonatni farqiga bordingizmi? Kim shu jumlada xiyonatning farqiga bordi?
Ya'ni shaxsning xoin ekanligini aytmayapman men. Shaxs musulmon birodarimiz. Lekin jumla tuzayotganda jumlaga ma'no aytayotgan paytida, demak, degandan keyingi gap Yusuf Davronniki. Demak, kitob va sunnat Ash'ariy Maturidiylarda aqidaga hujjat bo'lmas ekan deyapti. Bundan nima tushunasiz? Siz o'ylaysizki, kitob va sunnatni aqidaga dalil qilmas ekan bular deb o'ylaysiz. Asli unday emas. Ko'ramiz davomida inshaalloh. Imom Roziyning va Jurjoniyning so'zlari. Men Imom Buxoriyning e'tiqodini Ash'ariy Maturidiylar e'tiqodi bilan solishtirish haqidagi darsimda Ash'ariy va Maturidiylar Qur'on sunnat hujjat bilmaydi asmo sifat bobida degan paytimda 3 ta naql zikr qilganman. Ko'rdingiz mana. Haliga aytgan gapim isbotlandi. Asmoi sifat bobida Qur'on va sunnatni hujjat deb bilmaydi deyapti. Mutlaq aytib ketyapti. Endi bu joyda asmo sifat bobida degan masalani bu ham bitta istiloh. Alloh subhanahu va taoloning asmoi sifat sifatlari bobida kelgan oyatlar, hadislar bor. Masalan, o'sha bu asmoi sifatlar haqidagi oyatlar qaysi oyat hadislar degan savolga o'sha istavani aytish mumkin, fissamani aytish mumkin, yadullohi favqa aydihim aytish mumkin, nuzulur robbi aytish mumkin, fissamoni aytish mumkin. Bular barchasi kitob va sunnatda kelgan haq subhanahu va taologa sifat ya'ni ma'nosida berish kerak bo'lgan oyatlar. Bizda buni mutashobih oyat deyishlik bilan ko'p masalalardan chiqa olamiz. Lekin bular buni muhkam oyatlar deydi. Mana ko'ryapsizmi, hozir yana mutashobih muhkam masalasi yuzaga chiqyapti. Asmoi sifatda zavohir dalil bo'lmaydi degan masala yuzaga chiqyapti. Endi asmoi sifat degan istilohlarni alohida o'rganishimiz kerak. Endi xalq namozni endi o'rgana olmay turgan muammolar yechilmas turish arapasida turganda bu gaplarni ko'tarishdan demak nima foyda bor edi? Yusuf Davron birodarim, bu savol ochiq qoldi. Va siz ko'tarayotgan masalalarda har bitta istiloh uchun alohida to'xtalmaganingiz uchun ma'noga xiyonat qilyapsiz deyapman. Chunki to'xtalsangiz, xalq tushunmaydi uni. Yoki o'zingiz uni to'xtalmaslikdan manfaat hosil qilyapsiz. Davom etamiz. Uchta naqlni, birinchisi Jo'ynining naqli, ikkinchisi Roziy, uchinchisi Jurjoniyning gapi. Xo'p. Mana shu uchta naqlni birinchisi zavohir kalimasi bilan boshlangan bo'lgani bilan keyingi ikkita imomni so'ziga e'tibor beradigan bo'lsak, Qur'on sunnat hammasini o'z ichiga oladigan iborani qo'llashgan. Roziyni so'ziga e'tibor beraylik. Matolibul Aliya kitobining 9-chi mujallad 73-chi betda aytadiki, التمسك بالدلائل اللفظية في المطالب اليقينية لا يجوز. لفظي دليلارنى يقين طلب قلنادىغان عقيدوي مسالىلاردا حجت كيلتريش جائز ماس دەپتى. دېمەك امام رازي مانا شۇ يەردە لفظي دليلار دەپ عمومىي قىلىپ ئېيتتى. پەقەتكىنا لفظي دليلاردا حجت كيلتريش جائز ماس دەپتى. دېمەك امام رازينى o'sha attamassuku biddalailil lafziyya fil matalibil yaqiniyya la yajuz degan gaplari. Bu joyda yana bir necha lug'atlar yuzaga chiqdi, istilohlar. Attamassuk nima degani? Mahkam tutish degani. Biddalailil lafziyya. Dalail o'zi bu yerda dalail al-lafziyya ma'nosini lug'atiga nima deb ma'no aytayapti Yusuf Davron? Lafzi dalillar deb ma'no aytayapti. Bu to'g'ri emas. Lafzi dalolatlar ma'nosi to'g'ri bo'ladi. Ya'ni dalil bilan dalolatni masdari bitta bo'lsa-da, ya'ni formulasi o'zgarsa, ma'no o'zgaradi. Daloil birodarlar, lafzning dalolatlari, ishoralari degani. Agar dalillar deb ma'no aytadigan bo'lsak, unda rozi aytish kerak ediki, attamassuku
bil adillatin naqliya yoki bil adillatil lafziya deyish kerak edi. Lafziy dalillar yaqiniy matlablarda o'tmaydi deyish kerak edi. Unaqa emas bu yerda. At-tamassuku bid dalailil lafziya. Lafziy dalolatlar, ya'ni bir narsaning lafzini aytasiz, bir nechta dalolatlari bor. Yuqorida aytganimizdek istava. Istavani bir joyda hali yastavi alladina ya'lamuna valladina la ya'lamun oyatda yastavi barobar degan ma'noni keltiryapti. Boshqa bir joyda ko'tarildi ma'nosi bor. Boshqa bir joyda egalladi ma'nosi bor. Yana bir necha ma'nolari bor. Lafziy dalilning bir necha dalolati bor lafziy matnlar aqidada 100% qat'iy ishonch talab qiladigan masalalarda dalil keltirib bo'lmaydi. Joiz emas. Qanaqasiga 100% mana shu deya olasiz? Ma'noni o'zi 5-6 xil ma'noga dalolat qilib turibdi. Hammasi ham arab tili lug'atlarida ko'taryapti shularni. Ko'ryapsizmi? Ma'no aytayotganda Yusuf Davron birodarimizning naqadar atrofidagi odamlarning fikrlarini chalg'itibdi. Aytishi mumkin, dalail adillani ham jami bo'laveradi. Bo'lishi mumkin, bo'laveradi. Lekin bu joyda. Lafziy dalail degani, dalailni Imom Bayhaqiyni kitoblari bor. Dalailun nubuvvah degan. Nima degani shu? Nubuvvat dalillari degani emas. Ya'ni payg'ambarlikning dalillari desa, kitobi sunnatdan risolatga tegishli dalillar keltirardi. Yo'q, kitob unaqa emas. Kitobni dalailun nubuvva nomi ma'nosi payg'ambarlikning ishoralari, payg'ambarlikning belgilari, belgi dalolatlari. O'shuncha shunaqa nomni qo'ygan. Dalail aynan o'sha ma'nodagi gap. Yusuf Davron birodarim shu matnni qaytadan o'qingda dalailga lafziy matnning bir necha dalolatlari borligi yaqiniy matlablarga hujjat keltirish uchun joiz bo'lmaydi desangiz hech qanday muammo yo'q. Buni hamma tan oladi. Hamma bir xil buni qabul qiladi. Qabul qiladi hamma buni. Siz uni daloilni dalillar deb tarjima qilib olyapsiz. Oqibatda Ash'ariy Maturidiylar adashgan deyapsiz. Nima bo'ldi? Yusuf Davron birodarim siz adashgan bo'lib chiqdingiz. Abu Ja'far birodarim shu yerda turgan bo'lsangiz, buni xulosa qiling, ya'ni samimiy eshitib ko'ring, xolis. Siz bilan dunyoda ko'rishamanmi, yo'qmi? Men islom shariatining eng nozik masalalarida jahmiylar yoki mujassimalarning qopqoniga tushib qolishingizdan xavotirim bor. O'shanga sizni ogohlantiryapman. Yana undan tashqari bu matnda Abu Bakr Roziy deb yozishibdi. Ko'rsatay sizlarga. Mana bu joyda Abu Bakr Roziy deb yozgan bular. Menga ismlar haqida ta'na qilishgan. Men eyvalloh xato qilgan ta'nalarga boshim ustiga olaman. Abu Bakr Roziy emas. Matalibul Aliyani muallifi Fahriddin Roziy. Abu Bakr Roziy mutlaq boshqa odam. Buni endi yozganda xato qilib qo'yganmiz deyish mumkin, lekin Yusuf Davron Abu Bakr Roziy deb aytmayapti. Menimcha u yozayotgan atrofidagi shu Abu Ja'farlar haqiqatda savodsizligi uchun Abu Bakr Roziy deb yozib qo'yishgan, meni bilishimcha. Demak, Imom Roziy mana shu yerda lafziy dalillar deb umumiy qilib aytdi. E'tibor beryapsizmi? Demak, Yusuf Davronning demak degan gapidan keyingi jumlalarini har doim birorta ahli ilmdan so'rab olinglar. Eshitgan atrofidagi o'tirgan birodarlar. Chunki demak degandan keyingi xulosalar shaxsan Yusuf Davronniki, Imom Roziyniki emas. Mana bitta aytayaptiki, Imom Roziy demak Imom Roziy lafziy dalillarni hammasini mutlaq zikr qilyapti deyapti. Mutlaq zikr emaski, daloil deyapti u. Birodarim Yusuf Davron, bunaqa chuqurlashishlikka o'zi hojat ham yo'q, o'zi ko'rinib turibdi. Faqatgina lafziy dalillarni ehtimoli bo'lgan zohir dalillar demayapti.
deyapti-da. At-tamassuku bid-dalailil lafziyya degani lafziy dalolatlar, lafziy ishoralar, ya'ni lafziy nishonlar bir necha xil ma'nosi dalolatish, daloil shundan kelib chiqadi. Fi matalibil yaqiniyya la yajuzu at-tamassuk deyapti. Nas ham kirib ketadi, zohir ham kirib ketadi. Ana bu gaplarni Yusuf Davron aytayapti. Imom Rozi aytayotgani yo'q. Shunga e'tibor beringlar. Yusuf Davron Imom Rozining matnlarini o'qiyapti. Demak, degandan keyingi xulosalarni o'zi yasayapti. O'zi yasagan xulosalar mutlaqo matnga javob bermaydi. O'zining shaxsiy xulosasidan kelib chiqib matnga ma'no aytayapti va oqibatda mana ko'rdinglarmi, Roziylar adashgan ekanmi deyapti. Shu ash'arilar, maturidiylar adashgan ekanmi deyapti. Xolis samimiy ayting birodarim. Xolis samimiy ayting. Allohning roziligini o'rtaga qo'yib so'rayman. Tushunyapsizmi bularni qilayotgan ishining naqadar xatarli ekanligini? Nas bo'lgan dalil lafziy dalilga kirmaydi deb kim ayta oladi? Qur'on, sunnat dalillarini hammasi lafziy dalil. Hammasi lafziy dalil. Shu yerda Abror Muxtor nima deyapti? Imom Roziyning gapidan keyin mana shu gap xiyonat deyapti. Men tarjima qilgan gapimni aytib, bu xiyonat deyapti-da. Lafziy dalillar deganda kitob sunnatni mutlaq deb odamlarga yediryapti, deyapti. Men lafziy dalillar deb mutlaq degan Imom Roziy men emas. Mana Imom Roziyga nisbat beryapti. Ko'ryapsizlarmi? Aslida demakdan keyingi gaplar Yusuf Davronning gapi edi. Demak, degandan keyin Yusuf Davron u xulosalarni chiqarayotgan edi. Uni mutlaq lafziy dalillar demagan edi, daloilul lafziyya degan edi. Biddalailil lafziyya degan edi u. Va mutlaq bu joyda kitobu sunnatning hammasi nasam kirib ketadi, zohir ham kirib ketadi degan gapni Roziy rahimahulloh gapirmagan edilar. Bu kishi Roziy aytayapti, ko'rdinglarmi? Roziy aytayapti deyapti. Bunaqa paytda xatolarni o'zi xulosalab olib odamlarga paketlab ko'rsatyapti, bu Roziyning gapi deyapti. Hali o'rni kelganda ko'rasiz. Bir jumla kelib, sen xato qilyapsan desak, Imom Buxoriyning orqasiga berkin olib, Imom Buxoriy adashganmi demak, deb Imom Buxoriydan foydalanadi. Shuning uchun birodarlar, e'tibor qarating, bu nozik ilm bu. Hamma gapirsa ishinib ketaveradigan gap emas. Imom Roziyni aytgan gapi qanday bo'lsa, men shunday tarjima qilyapman. Imom Roziyning gaplari qanday bo'lsa, shunday tarjima qilmayapsiz. Siz o'zingizning xulosangizga munosib shaklda tarjima qilib va demak degandan keyin Imom Roziy rahimahullohga nisbatan o'zingizning xulosangizni yopishtiryapsiz, nisbat beryapsiz. Abror Muxtor nima deyapti? Lafziy dalil lafzan o'qiysiz, ma'nosi dalolati har xil. Zohir bilan lafzining ma'nosi bir deyapti. Mashalloh. Lafziy dalil degan bilan zohirni ma'nosi bitta deganini qaysi kitobda bor? Qayerdan oldingiz? Qiyomatgacha sizga o'xlat, buni biron bir usul kitobdan va naqida kitobdan isbotlab bera olmaysiz. Shu joyi o'zida isbotladik, qiyomatgacha, ya'ni bunaqa katta gapirib yuborish to'g'ri emas, Yusuf Davron birodarim. Men sizni kutib turibman. Qiyomatgacha qochib yurmang. Qiyomatgacha unaqa bir odamni hech narsa qila olmaydi demang. Butun dunyoning ilmi siz o'zlashtirib olib, boshqa hech kim bilmaydi emas. Bu joyda biddalailil lafziyya degani zohir kalimalarni aytayapti, ya'ni. Ya'ni lafziy dalolatlari bir necha turli bo'lgan kalimalar zohir degani bu. Oddiy sodda bu. Oddiy sodda gapni qiyomatgacha isbotlay olmaysiz. Qiyomatgacha emas, hozir isbotlay olaman. Siz qiyomatgacha tushuna olarmikansiz? Muammo bu joyda. Yoki tushunib turib, bilib turib qiyomatgacha tan olarmikansiz? Muammo mana shu joyda. Shu kungacha kutyapmiz. Qilingan ishda men o'tirib, ilmiy mujodala, ilmiy mubohasa uchun vaqt topolmay, imkon topolmay qoldim. Mana bugun inshaalloh bugun sharjimiz yetguncha, imkoniyatimiz boricha shu bugungi mana bu darsni tugatamiz.
sizga javob berdik, ya'ni biddala ilil lafziya degan kalima zohir bilan bir xil. Zohirni bir ma'nodagi istilohi addala ilil lafziya. Lafziy dalolatlari bor matnlarga aytilyapti. Ehtimoli bo'lmagan nassiy dalil, lafziy dalil emasmi? Mana bu joyda endi yana savol berib, ehtimoli bo'lmagan nas lafziy dalil emasmi deyapti. Endi bu joyda lafziy dalil degan jumlani boshqa istilohda, lug'aviy istilohda iste'mol qilib, nasga lafzni ya'ni ilova qilyapti-da, xuddi bizni xato qilganga tushirmoqchi. Ha, lafziy, u ham lafziy deydi. Lafz bilan zikr qilinadigan dalil. Ya'ni alfazuna bizni lafzlarimiz u to'ppa to'g'ri. Lekin o'sha alfozlarimizda zohir bo'lgan lafziy dalillar bor, nas bo'lgan lafziy dalillar bor. Farqi bor buni. Buni ko'rib turibmiz boshidan beri. Mavzuni yechib qo'yganligimiz uchun atrofimizdagi odamlar ham tushunib turibdi o'zi. Yechilgandan keyin, Yusuf Davron bo'tdi, nimaga xato qilib ketdi ekan? Nahotki bilib qilyaptimikin, bilmasdan qilyaptimikin deb o'tiribdi ko'pchilik. Qani, bismillah. Imom Roziyning gapini mutlaq deb odamlarga yediryapti. Imom Roziyning gapi mutlaq kelyapti. Siz Imom Roziyning gapini umumiy ma'noda emas, faqatgina zohir dalillarni ko'zda tutyapti deb omni dalilsiz xoslayapsiz. Bunga dalil olib keling. Lekin Imom Roziy rahimahullohni biddala ilil lafziya degan gaplarini omni xoslayapsiz deyapti. Yana yangi istilohlar chiqdi bir odamlar. Omni xoslash, xosni umumiyga qilish. Om o'zi, omning o'zini ichida maxsus omlar bor. Om o'zi 3 turga bo'linadi. Umumiy zikr qilinadi, al-amul maxsus bo'ladi. Maxsus omlar bo'ladi. Masalan, lafziy dalil deganimizda biz hozir lafziy dalil desak, aytamizki, lafziy dalilni umumiy ma'noda tushunsak, Qur'on va sunnatning hammasi kirib ketadi. Lekin ad-dalailul lafziya desak, umumiy ma'noda aytyapmizki, lekin xos jumlalarga tegishli aytyapmiz. Ma'nosi bir necha turda dalolat qilishi mumkin bo'lgan narsalarga. Endi birodarlar, mana shu gapiga Yusuf Davron birodarimizning o'zi ozgina o'tganimizdan keyin o'zi raddiya beradi. Ozgina o'tamiz, o'zi raddiya beradi. Ya'ni aytyaptiki, Imom Roziy mutlaq aytyaptilar. Addala ulul lafziya degani mutlaq kitob sunnat degani, bu yerda istisno yo'q deyapti. Lekin ozgina turgandan keyin Imom Roziyning o'zlaridan 10 ta istisno keltiradi. Ko'ramiz hozir. Men bor narsani aytdim. Lafziy dalil hujjat emas deyapti. Siz lafziy dalilni zohiriy dalillarga tenglashtiryapsiz. Ya'ni farqimiz, Yusuf Davron birodarimiz, siz lafziy dalil deb tarjima qilyapsiz. Men daloilul lafziyani ma'nosini aytayapman. Daloilul lafziyani qaytadan ko'ring. Daloilun nubuvvani qaytadan ko'ring. Daloil kalimasining ma'nolari ichida o'sha joyda ko'tarishi mumkin bo'lgan yaqiniy 100%lik ilmni yaqinni ifoda qilishi mumkin bo'lgan matoliblarda dalil keltirish mumkin bo'lmagan daloillarni aytyapman men. Men bu jihatdan Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarning, Imom Roziylarning jihatidan to'g'ri yo'nalish, aslida ular nimani ma'noni maqsad qilishganlarini aytyapman. Siz buni qabul qilmasdan o'zingiz lafziy dalillar deb tarjima qilib olyapsiz va buni umumiy ma'noda kitob va sunnatga ilova qilyapsiz. Oqibatda mutlaqo noto'g'ri joyga tushib qolyapsiz. Chiqib keta olmayapsiz u joydan. Siz dalilni dalil emas, daloil deb tarjima qiling. Ma'nolar deb tarjima qiling, dalolatlari deb tarjima qiling, dalil emas u. Shunda chiqasiz haligi ko'chadan. Boshqacha ibora bilan aytganda, lafziy dalillarga faqatgina ehtimoli bo'lgan zohidlar kiradi. Ehtimoli bo'lmagan nas bar bu lafziy dalil emas deb ayta olmaydi. Qur'on sunnat hammasi lafzdan iborat. Ayta olamiz. Lafzdan iborat bu umumiy ma'noda. Lekin lafzlar nas va zohirga bo'linadi. U ham lafziy dalil, bu ham lafziy dalil. Bu joyda zohir haqida gap ketyapti, birodar. Yaqiniy matoliblarda dalil keltirish mumkin bo'lgan
istisnolar keladi hozir. Keladi, Roziy o'zi keltiradi. Ularni yana siz o'zi e'tirof qilasiz, men tushunadigan tilda. Lekin xalq, musulmon birodarlarimiz ham inshaalloh hozir tushunib yetishadi. Yusuf Davron qayerda yo xila ishlatyapti yoki qayerda o'zi hali yetib kelmagan. O'zi ya'ni mutaxassis bo'lmagan masalaga nimaga aralashyapti? Ikkalasidan bittasi ya'ni. Hammaga ma'lum narsa. Keyin nima deyapti? Hammaga ma'lum narsa degan gapni ko'pincha ahli bid'at ishlatadi. Hammaga ma'lum degan narsa. Bu hammaga ma'lum narsa emas-da bu. Hozir nechta istiloh o'tdi? O boshidan beri nechta istiloh o'tdi hozir? Hammaga ma'lum emas bu Yusuf birodarim. Yusuf Davron birodarim, hammaga ma'lum emas bu gap. Buni xos doira biladi. Yaqinda o'sha Makka mukarramada Madina munavvarada o'qib bir necha yil 17-18 yil yurgan ahli ilm bilan ko'rishdim men. Sayfulloh Nosir Rohim hafizahullohning qarindoshlaridan Olimxon domla. Taniysizlar buni? U kishi o'sha Homid ibn Akram Buxoriy hafizahullohni juda yaxshi tanirkanlar. Ilmda, hadisda juda usulda juda ham yetuk inson deyaptilar. O'sha kishi men inshaalloh duo qilib turinglar. Muqaddas diyorlarga borish rejam bor. Borsam shu zotlar bilan ko'rishaman. Yusuf Davronning qilayotgan ishlari naqadar xatarli ekanligini e'tirof qilyapti shu ulamolar. Men buni Homid Buxoriy hafizahullohning o'zlaridan ham inshaalloh buni tazkiyasini olaman. Yusuf Davronning qilayotgan ishi birodarlar xatarli. Uning atrofida faqat shu O'zbekistondagi musulmonlarga qarshi gapirgani uchun yig'ilib olgan birodarlar, diningizni mutaassiblik qurboniga aylantirmang. Aylantirmang, xolis eshting. Nima gap bo'layotganini eshting. Nima kerak sizga? Din kerakmi? Dinga amal qilishlikda bunaqa mutaassibliklar tuzog'iga tushmang. Bu xulosani Imom Ash'ari Roziy Omodiy birortasi aytmagan deyapti. Birinchidan bu Omodiy emas, Amidiy. Birinchidan bir Omodiy emas, Amidiy deyaptilar. Mana shu jumlalarga 3-chi raddiyasida qaytadi bu kishi. Ya'ni biz ajammiz, o'zbek zabon musulmonlar ichida yashadik, ismlarda adashib ketishligimiz bu bizni fazilatimiz emas albatta, to'g'rilaymiz. Mana bu ma'noda Yusuf Davron birodarimizga tashakkur aytamiz. Omodiy, Omidiy yoki Omodiy deb qo'yibmiz. Asli arabchasiga Amidiy ekan. Adashibmiz, to'ppa to'g'ri. Buni endi ilova qilib ketyaptilar. Lekin birodar, men Omodiy yoki Omidiy desam, kimdir aqidasi buzilmaydi bu gap bilan. Lekin zohirni mutlaq kitobi sunnat deb tarjima qilib, aqidada Ash'ariy, Maturidiylar kitob sunnatni olmaydi deb tarjima qilsa, bu juda katta xatar bu. Bu hatto dunyoda insonni ahli bid'atga tiqib yuboradigan, oxiratda juda katta mas'uliyatga tushirib qo'yadigan ish. Omodiyda bu gap yo'q. Omodiy deyishlikda bu gap yo'q. Lekin zohirni bunaqangi chalkashtirib ma'no aytishda, daloilni dalillar deb tarjima qilishlikda juda katta xatar bor. Siz Makka mukarramada, Madina munavvarada 10 yillab arablarni ichida bu masalalarni o'qib kelyapsiz. Bu masalalarni arablarni ichida turib-turib fikrlaringiz arabiy bo'lib ketib xato qilyapsiz. Bu xatarliroq emasmi, Yusuf birodarim? Tamam, men qabul qildim. Omodiy demayman endi. Tashakkur bu ma'noda. Qur'onni bu gapi bilan loy chaplayapti deyapti. Loy chaplayotgan men emasman. Qur'onni hammasini dalil qilmaymiz degan lafz bilan aytmadi. Sunnatni hammasini dalil qilmaymiz degan lafz bilan aytmadi. Lekin nima deb aytdi? Lafziy dalillar hujjat emas deb aytdi. Yana ko'ryapsizmi? Bitta xato bo'lgandan keyin ustiga shuni qurib ketaveradi. Lafziy dalillar hujjat emas degani yo'q. O'sha xatoni to'g'rilab qo'yganda edi, hozirgacha tushunardi nima haqida gap ketayotganini. Qur'onning hammasi lafziy dalilmi yo'qmi? Shunga javob bering. Qur'onning hammasi umumiy ma'noda lafziy dalil, lafziy dalillar ikkiga bo'linadi. Zohir va nasga. Oxirida aytadi, nas, zohir, nas mujmalan bor deydi. Mujmal zohirga kiradi, mujmalni aralashtirmang. Ya'ni bir odamga ilmiy bahs mobaynida mavzuga aloqasi bo'lgan
ya'ni hadafdan boshqa yoqqa o'tib bahona qilmaslik kerak. Aniq, ochiq, oydin gaplashyapmiz. Lafziy hammasi to'ppa to'g'ri, lekin nas va zohir bor. Bu yaqiniy matlablarda dalil qilib bo'lmaydigan dalillar, o'sha zohir bo'lgan, lafziy zohir bo'lgan dalillar haqida gap ketyapti. Sunnatda hammasi lafziy dalil mi? Javob bering. Lafziy dalil? Yo'q, Qur'onda lafziy bo'lmagan dalil bor bo'lsa ko'rsatib bering. Mana bu usul. Mana bu atrofidagi odamlarni chalg'itish uchun ishlatiladigan usul. Qur'onda yoki sunnatda lafziy dalil bo'lmasa, ko'rsatib bering degani xulosani odamlarni bir tomonga tortib, mana shuni aytyapti degan ma'noga burish xolos. Men nima deyotganimni ochiq-oydin aytib turibman. Lavozimul qaul laysa bilazim. Mening gapimdan o'zingiz bir xulosani chiqarib olib, o'sha xulosani keyin abror shunaqa dedi. Endi lafziy bo'lmagan kitob va sunnatdan dalillar keltirib birinchi menga deyishingiz. Sizni xatoingiz. Uni menga nisbat bermang. Sunnatda lafziy bo'lmagan dalil bo'lsa ko'rsatib bering. Demak, umumiy suratda lafziy dalil hujjat emas dedim. Lafziy dalilga kiradigan Qur'on sunnat hammasini demak hujjat emas degani kelib chiqdi. Keyin kelib chiqadi degan gap mana Yusuf Davronning nazdida kelib chiqadi u. Kelib chiqadi dedi-yu, lafziy dalillar kitob va ya'ni lafziy dalillar aqidaga hujjat emas degan gapidan kitobi sunnat kelib chiqadi deyapti. Yo Yusuf Davron birodarim, u lavozimul qaul. Siz uni keltirib chiqaryapsiz. Biz masalan Maturidiy aqidasini ya'ni mansubi Ash'ariy aqidasini haq ekanligini ta'kidlovchi shaxs sifatida aytamizki, yo'q, u gap kelib chiqmaydi. U gapni siz keltirib chiqaryapsiz. Birodarlar, Yusuf Davronning jumlalarini mana hozir qancha jumlalarini olib keldi, boshida bitta kalimaga noto'g'ri tarjima aytib olganligi oqibatida keldi hozirgacha. To'g'ri aytganda edi, shuncha gap kerak yo'q edi. Shu narsa kelib chiqadi degan gap Yusuf Davronning gapi. Uni gapini eshitayotganlar, demak degan gapiga e'tibor qaratinglar. Demak, bundan mana bu ma'no kelib chiqadi degan gaplariga e'tibor qaratinglar va u gaplarni o'sha musannifning gapi sifatida talqin qilmanglar. U Yusuf Davronning gapi. Yusuf Davron salafiylik aqidasini mustahkam da'vatchilardan bittasi. Demak, u ahli ya'ni yaqinda chiqqan bir bid'at toifaning da'vatchisi. Uning da'vatlari albatta o'sha o'zining bid'at tushunchalarini qo'llab-quvvatlashlikka buriladi. Demaklar o'shanga xizmat qiladi. Shunaqalar kelib chiqadi degan gaplarning orqasida o'zining aqidasini quvvatlash kelib chiqadi. Islom ummati mutlaqo hadis ulamolari o'zi shaxsan bir toifa, bir jamoaning vakilining hadislarini o'zining toifasini qo'llab-quvvatlash uchun aytsa qabul qilmaydi deyishgan. Ibn Ma'in buni aytganlar, Ali Madini buni aytganlar, Imom Doriqutni buni aytganlar, Imom Malik buni aytganlar, bu haqida bir qancha dalillar bor. Demaklar Yusuf Davronning demaklari, Imom Roziyning demaklari emas. İkinci naqlga e'tibor bersak, Jurjoni Hawaqif sharhida nima deyapti? Faqat jazamal Imom Rozi bi annahu la yajuzu at-tamassuk bil adillati an-naqliyya fi al-masail al-aqliyya. Imom Rozi naqli dalillarni aqli masalalarda, ya'ni e'tiqodiy masalalarda hujjat emas deb ochiq aytgan deyapti. Xo'p, birodarlar, endi bu joyda yangi istilohlar chiqdi. Imom Rozining gaplarini sharhiga kelib aytyaptiki, Jurjoniyning matnlarini. Imom Roziy naqli dalillar aqliy masalalarga hujjat bo'lmaydi deyapti degan gapni keltirdi. Shu joyda ya'ni aqida masalalarida deyapti. Aqliy dalillarni aqida masalalari, qat'iy dalillarga misol qilyapti. Bu e'tibori bor. Albatta bu gap bir ma'noda to'g'ri. Lekin birodarlar, mana shu o'rinda men buning bitta ma'nosini odamlar tushunadigan tilda aytgan edim. Qolgan ma'nolarini ham aytaman hozir inshaalloh. Mana bu yerda ham e'tibor bering, naqliy dalil deyapti. Qur'on sunnatda hammasi naqliy dalilmi?
yoki qur'on sunnatni ichida naqliy bo'lmagani bormi? Faqatgina ehtimol bo'lgan zavohir bo'lgan dalillarni o'zi naqliy dalil nas bo'lganlar naqliy dalil emasmi bu? Yana o'sha gap. Naqliy dalillar ikkiga bo'linadi. Nas va zohirga. Biz zohir haqida gaplashyapmiz. Nasni aralashtirmang bu joyda. Aqliy dalilmi bu? Demak, naqliy dalillarni umumiy istisnosiz hujjat emas deyapti. Demak, men bitta tuhmat qilyapman. Umumiy istisnosiz hujjat emas deyapti. Men bu joyda tuhmat qilmayapman deyapti. Umumiy istisnosiz. Birodarlar, istisno kalimasini yodingizda saqlab turing. Ya'ni umumiy istisnosiz degan gap Yusuf Davronning gapi. Ozgina o'tamiz, istisno haqida alohida gaplashamiz. Mana shu Jurjoniyning so'ziga kelganda Abror Muxtor nima deyapti? Buni bir qancha ma'nosi bor deyapti. Gapni qarang. Ha, buni bir qancha ma'nosi bor deganman va qaysi ma'noni odamlar tushunadigan vaziyatdan 1.5 soatlik suhbatda eng yengil ma'noni aytib ketganman. Qolgan ma'nosini ham gaplashamiz hozir. Mashalloh. Buni qancha ma'nosi bor? Sana bering. Hozir sanayman Yusuf Davron. Bir necha ma'nolari bor. Men faqatgina sodda bo'lish uchun shuni aytib o'taman deyapti. Kofir kishiga Qur'ondan hujjat keltirsangiz bo'ladimi deyapti. Joiz bo'lishi mumkin, lekin sizdan aqliy mujodala talab qilyapti. Aqliy dalil talab qilayotgan odamga aqliy dalil keltirish kerak deyapti. Imom Jurjoniyning mana shu so'zidan shu ma'no chiqadimi? U hozir bir qancha ma'nosi bor deb turib, bitta ma'nosini zikr qilyapti. E'tibor bering. Bu yerda hozir rozi naqliy dalillar aqliy masalalarga hujjat bo'lmaydi deyapti. Naqliy dalillarni kimga nisbatan ishlatilishligidan qat'iy nazar. U musulmonga ishlatyapsizmi, kofirga ishlatmoqchisizmi, hujjat qilib keltirmoqchisizmi? Fil masailil aqliya dedi. Kofir kishiga hujjat qilib keltirib bo'lmaydi demayapti. Aqliy masalalarda, ya'ni aqidaviy masalalarda hujjat qilib keltirib bo'lmaydi deyapti. Bo'lib ham e'tibor bersangiz, Jurjoniy nima deyapti? Roziyning so'zini lafzma lafz nassi bilan zikr qilmadi, ma'no bilan zikr qildi. Roziy nima deb aytdi? Ad-dalailul lafziyya, lafziy dalillar deb aytdi. Hujjat emas dedi. Shu lafziy dalilni faqatgina zohir bo'lgan dalillar demadi-da, ma'no bilan naql qilyapgan paytda naqliy dalillarni hammasi deb tushunyapti Jurjoniy. Demak, naqliy dalillarni hammasi istisno qilgan yo'q, hujjat emas deyapti. Yo'q. Imom Roziyni Imom Jurjoniyning so'zida istisno bor degan odam dalil olib kelsin. Demak, dalil olib kelamiz hozir. Endi birodarlar, aqliy masalalarda naqliy dalillar hujjat emas degan Jurjoniyning gaplarining yana bitta ma'nosi. Birinchi ma'nosi aqliy mujodalaga aqliy mujodala bo'ladi. U yengilroq gapadi. Lekin aqliy masalalarda naqliy dalillar hujjat bo'la olmasligiga Oysha onamizdan rivoyatlar bor. Qur'oni Karimning o'zidan oyatda ishoralar, rivoyatlar bor. Ya'ni Qur'oni Karimning oyatlarida ma'nolar bor. Sahobalarning o'zlaridan bir qancha rivoyatlar, dalillar bor. Shunaqa masalalarga. Ya'ni aqliy masalalar degani endi hali boshida aytgan edim. Aqlning o'zini xususiyati bor. Islomda xossatan Maturidiy va Ash'ariylar aqlning o'zini xususiyatini, chegarasini, uning imkoniyatlarini to'g'ri baholashgan. Mu'tazilalar noto'g'ri baholaganligi uchun aqliy mujodalada naqlning nas yoki naqlning o'zi ifoda qilgan narsalarga qarshi yurganligi uchun qabr azobini inkor qilgan, Allohni qiyomat kuni ko'rishligini inkor qilgan, Iso alayhi salatu vasallamning nuzullarini inkor qilgan, Imom Mahdiyning chiqishlarini inkor qilishgan. Aqliy dalilni birinchi o'ringa qo'yganlari uchun va aqlga to'g'ri yuklamaganlari uchun. Bizda nima deymiz? Imom Maturidiy aytadilar, avval ham aytgandek, al aqlu yudriku va la yahkumu. Aql idrok qiladi. Aqliy masalalarga idrok vazifasini yuklaymiz. Aqlga idrok qilish vazifasini yuklar ekanmiz, naqllardagi o'zaro mutaorizlikni yoki naqlning hali aytganimizdek zohir bo'lgan ma'nolarini o'rtasidagi muorizni aql topadi. Aql bunaqa narsalarda topsa, o'sha masalalarni qat'iy dalil qilib qabul qilib bo'lmaydi deydi Maturidiylar.
Mana umumiy ikkinchi ma'nosi Jurjoniyning gaplari. Bu ash'ariylarda ham bir xil, bu ikkalasi qabul qilinadi bir-biriga. Ya'ni soddaroq qilib aytaman endi hodirgi hodisani. Misoli bilan keltiramiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana." Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Shunday zotlariki qavlni, ya'ni so'zni eshitishadi va eng yaxshisiga ergashishadi. Nima degani bu? Naqli dalilni eshitdik, eng yaxshisiga ergashyapmiz. Bu oyatning tafsiri, bunga tegishli bo'lgan masalalarni ichidan bizni hozirgi mavzuyimizga aloqador doirani sizga aytaman. Qur'onda Alloh taolo aytayapti. Yastami'unal qawla, naqlni eshitishadi, kitobi sunnatda kelgan naqllarni eshitishadi, fayattabi'una ahsana, eng go'zaliga ergashishadi. Oyatning oxirida fa ulaika ulul albab, ana ular aql egalaridir degan. Mana shu oyat. Undan oldin mana shular hidoyat topgan zotlar, mana shular aql egalaridir degan. Bu oyat aql ahsanni topa olishlik idroki vazifasini bajara olishligiga dalil bu. Aqlimiz orqali aqliy masalalarda naqlning o'rtasida ahsan go'zalrog'i, chiroylirog'i, to'g'rirog'iga ergashish. Bu degani to'g'ri mas degan matn kelayotgani yo'q. To'g'rirog'iga ergashish. Aqliy masalalarda matnlar bir-biriga muoriz kelib qolishligini topish, idroq qilish aqlning masalalariga kiradi. Yusuf Davron, bu sizga inshaalloh dars bo'lsin. Aqlni qaytadan xususiyatlarini Alloh subhanahu va taolo yaratgan maxluqotlari ichida aqldan ko'ra go'zal narsa yaratmaganligini, aql insonning o'sha matnlar orasidagi muoriz masalalarini topishligida asosiy asbob ekanligini Maturidiylar tan oladi, buni hamma tan oladi. Mu'tazilalarga raddiya berarkanmiz, aqlning bu xususiyatlarini mu'tazilalar aqlchi-ku deb inkor qilmaymiz biz. Inkor qilmaymiz. Va mana shu o'rinda aqlni naqldan ustun qo'yamiz degan ma'no kelib chiqmaydi. Aql har doim naqlga ergashadi. Aql har doim naqlga ergashadi, lekin aql idroq qiladi naqllar o'rtasidagi muorizni. Naqllar o'rtasida muoriz bo'lsa, ularni qat'iy dalillarga hujjat qilib bo'lmaydi. Masalan deylik, endi buni Qur'oni Karimdan misollar keltiramiz. Alloh subhanahu va taologa mujassimalar qo'l isbot qilishadi. Allohning qo'li bor, bizni qo'lga o'xshagan deydi. Allohning baldiri bor, bizning baldirimizga o'xshagan deydi. Allohning qadami bor, bizning qadamimizga o'xshagan deydi. Subhanalloh. Alloh bunday narsalardan pok. Mujassimalar Allohga shu nisbatni berishadi. Endi nimaga desangiz, ular aytadiki, yadulloh, Allohning yadi degan oyat turibdi-ku deydi. Allohning qo'li izofa qilinyaptimi? Har bitta izofa o'shanga xoslikka lom ifodasini beradi. Yadun lillah degani o'zi, deydi ular. Yad Allohniki, Allohning qo'li degani deydi. Endi biz ularga aytamizki, agar Allohga sizlar unaqa qo'l nisbat bersanglar, bir oyati karima bor, boshqa bir oyat. Alloh taolo o oyatda aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kullu shay'in halikun illa wajha." Boshqa bir oyatda, "Wayabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Faqat Allohning vajhigina boqiy qoladi. Hamma narsa halok bo'ladi, faqat Allohning vajhigina qoladi degan oyat. Yadulloh bilan bu oyat o'rtasida aqliy idrok bilan nima muoriza topyapmiz? Bu oyatga ko'ra qo'l yo'q bo'lib ketish kerak bo'lib qoladi. Allohning vajhigina qolish kerak deyapti. Oyatlarni umumiy ma'noda tushunishimiz kerakmi? Tushunishimiz kerak. Umumiy ma'noda bu mavzuga hamma oyatlarni olib kelsangiz, aql idrok qiladi.
Bular ortasida tavofut bor. Ya'ni tafovut bor. Bular ortasida bir-biriga kelishtirishimiz kerak bo'lgan narsa bor. Demak, biz qo'lni nisbat bera olmaymiz bu masalada. Qo'l sifatini Qur'onda sobit qilamiz, ma'nosini Allohga nisbat bera olmaymiz. Tushunyapsizmi? Ma'nosini, qo'lning ma'nosi nima edi? Nima edi? Alatul akhdi val ato. Odam, ya'ni oldi berdi masalasiga ishlaydigan a'zo bu. Bu a'zoni Allohga nisbat bermaymiz. Nimaga? Aql topyapti boshqa bir oyatda buni inkor qiladigan narsa bor. Yana bir oyat bor. Laysa kamitlihi shay. Allohning tamsili yo'q, misoli yo'q. Nimagadir misol qilib o'xshatilsa, u Alloh emas u. Ya'ni u o'xshatilgan narsadan boshqa u Alloh. Biz e'tiqod qilgan, iymon keltirgan, mukammal bo'lgan zot odamlar tasavvuridan ustun bo'lgan zot. Aql topdimi shuni? Topdi. Aql idrok qildimi? Idrok qildi. Hukm bera olmaydi lekin. Hukmni mutazilalar da'vo qiladi. Aql hukm beradi deydi. Oysha onamiz radhiyallohu anhoning oldilariga, Oysha onamizning oldilariga Ibn Umar radhiyallohu anhuning hadislarini keltirishgan. Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, o'lgan odam tiriklarning yig'isi bilan azorlanadi. Matnmi shu? Matn. Naqlmi? Naql. Lafziy dalilmi? Lafziy dalil. Nima bo'ldi? Oysha onamiz bu hadisga e'tiroz bildirdilar. Jumhurning nazrida turli xil ixtiloflar bor, lekin Oysha onamiz radhiyallohu anhoning munosabatlarini aytyapman. Aqliga bo'lgan yuklamalarini aytyapman. Maturidiylar Oysha onamizning aqliga bo'lgan yuklamalarini qabul qilayotganlarini aytyapman. Oysha onamiz aytdilarki, Alloh taolo Qur'onda vala taziru vaziratu vizra ukhro degan, bir kishining gunohi boshqaga yuklatilmaydi. Har kimning o'zini gunohi o'ziga nisbat beriladi. Qanaqasiga bu bir o'lgan odam bu yoqdagi yig'lagan odamning sababidan azorlanadi. Bu ixtilofli masala, ya'ni masalaning tagiga kirsak, ba'zilar buni qabul qiladi, ba'zilar qabul qilmaydi, ixtilofli masala. Oysha onamizni o'zlarini infirod deyishadi, boshqa gaplar unga kirmaymiz. Lekin birodarlar, Oysha onamiz matnlar o'rtasidagi muorizni ko'rganlari uchun aql bilan idrok qilyaptilarmi? Qilyaptilar. Masala shu. Yusuf Davron birodarim, masalaning asli boshqa ma'nolari bundan iborat. Ha. Aql, aqliy masalalar, ya'ni aqlga yuklatilgan masalalarga ko'ra, aql naqliy dalillar ichida muorizni ko'rsa, ular qat'iy dalil biz berishimiz kerak. Men 3 ta naql keltirgan bo'lsam, Imom Juvayniy Zawahir degan bo'lsa, qolgan 2 tasi ochiq Qur'on sunna dalillarini hammasini o'z ichiga oladigan ibora bilan hujjat emas deb aytishdi. U ibora sizning nazdingizda Yusuf Davron. Men qaytib aytayapman. Lafziy, naqli degan iboralar, bularning barchasi o'zi boshida imom imom Roziyni gaplarimidi? Imom Juvayniyni gaplari edi. Birinchisi ochiq oydin o'sha zohir kalimasining illatini, ya'ni asli nimaligini tafsirini aytgandilar. Az-zawahirul lati hiya urdatut ta'wilat. O'sha allatidan keyingi gap zavohirni ta'rifi o'zi. Ta'vil qilish orzasi bo'lgan zohir jumlalar la yasughul istidlalu biha fil qat'iyat. Ular bilan qat'iy aqida masalalariga dalil keltirib bo'lmaydi. Bu ta'rifidir shu. Shu ta'rifdan kelib chiqib ular ba'zi o'rinda naqliy deyishdi, ba'zida lafziy deyishdi. Mutlaq shu zavohir haqida gap ketyapti. Agar ta'vil qilish ehtimoli bo'lmasa nas bo'ladi, ular har doim din hujjat bo'ladi. Bunda hech kim ixtilof qilmaydi. Ixtilof qilmaydi. Masalan, la ilaha illalloh. Ixtilof yo'q. Salaf ham la ilaha illalloh deydi. Ash'arilar ham la ilaha illalloh deydi. Maturidiylar ham la ilaha illalloh deydi. Mu'tazilalar ham la ilaha illalloh deydi. Bunda yo'q. Bunda ixtilof yo'q. Muhammad rasulullohda ixtilof yo'q. Farishtalarga iymonda ixtilof yo'q.
bunaqangi nasga tegishli to'g'ri kam aqidada sobit bo'lgan 7 ta rukun bor yoki boshqa aqidaga tegishli bo'lgan oz masalalar bor. G'aybga iymon keltirishimiz kerak. Bular nas bilan sobit. Ularda ixtilof yo'q. Nimaga nas bilan sobit? Lekin ta'vil ehtimoli bo'lgan masalalarda, ta'vil ehtimoli bo'lgan masalalarda yaqiniy aqidaga tegishli dalillarni qat'iy dalillarga hujjat qila olmaymiz. Birodarlar, taklif bor. Agar davom etinglar, eting desangiz, davom etamiz. Hozir 12 minut bo'ldi. Yana 40 minutlik ekan o'zi. Taxminan 28 minutcha qoldi. Agar xo'p desanglar, shu joyda to'xtatib, shu jumlani o'zini balki keyin ham davom ettirarmiz. Chunki 1.5 soat bo'pti. Men davom ettiraveraman, lekin jumlalar ilmiy istilohlarga oid bo'lganligi uchun birodarlar borgan sari og'irlashib boryapti. Ya'ni jumlalarni tushuntirish masalasi menga og'ir emas, ya'ni jumlaning ilmiy makonati, og'irligi, vazni kengayib ketyapti. Shuning uchun qisqa qilib 1.5 soatda to'xtatsak, rozi bo'lsanglar, Alloh nasib qilsa ertaga buni jumlani davom ettirsak, har bir ya'ni har bir raddiyasiga balki 3ta 3ta 4tadan inshaalloh robbil alamin javob beramiz. Bo'lmasa shunga xo'p, kelishdik. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilsin. Umumiy xulosa, birinchi gapiga javob berdik. Xatolarni ko'rsatdik. Istilohlarni noto'g'ri tushunayotganligini isbotladik. Inshaalloh robbil alamin bundan keyingi suhbatlarimizni ham astoydil bu masalalarga to'xtalamiz. Haq subhanahu va taolo haq yo'lni bizlarga haq qilib ko'rsatsin, unga ergashishligimizni nasib qilsin. Botilning botil ekanligini tushuntirsin, undan saqlanishligimizda o'zi tavfiq bersin. Bizning suhbatimizni eshitib, biz bilan hamroh bo'lgan birodarlarimizga Haq subhanahu va taolo o'zi ajr mukofot bersin. Foydalik, manfaatlik ilm bo'lgan bo'lsa, Haq subhanahu va taoloning tavfiqidan, xato, nuqson, kamchiliklar bo'lsa, bu bizning o'zimizni nuqsonimizdan. Birodarlar, bitta rajo, umid bor, ya'ni sizlardan iltimos bor. Shu suhbatimiz kengroq tarqalishligida hissa qo'shsanglar, yordamlashsanglar, dinimizga birgalikda amal qilishlikda kengroq tarqalishida birlashsak, Alloh subhanahu va taoloning dini bir kishi yoki 3 kishi, 5 kishini xizmati emas, ko'pchilikning xizmati bilan tarqaladi. Haq subhanahu va taoloning nusrati, yordami ham ko'pchilikning ustida bo'ladi shu tarqatish masalasida. Inshaalloh hissa qo'shasizlar degan umiddaman. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru du'avana anil hamdulillahi robbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.